Davom etamiz. Bugun tadbirkorga keng yo'l ochilgan, uning faoliyati va daromadi yaxshi bo'lishi uchun qator imtiyozlar ham mavjud. To'g'ri aytasiz, biroq xorazmlik hamkasbimizning xabar berishicha, Urganch shahrida kutubxona qurmoqchi bo'lgan tadbirkor o'z ishini davom ettira olmayapti. Xo'sh, buning sababi nimada ekan? Sababi 2018-yilda kutubxona qurilishi uchun hokimlik tomonidan yer ajratilgan, ammo ish boshlanganidan so'ng hokimlik buyrug'i bekor qilingan. Navbatdagi lavhadan bu haqda batafsil bilib olamiz. Urganch shahri markazida, aniqrog'i Doshqin bobo ziyoratgohi madaniy merosi obyektining shimoliy sharq tomonidan tadbirkor Shahnoza Abdullayevaga yoshlar kutubxonasi qurish uchun 2018-yilda shahar hokimi tomonidan 450 metr kvadrat yer maydoni ajratilgan edi. Oradan uzoq muddat o'tmasdan hokim qarori bekor qilindi. Fundament ishlari bitib qolgandi. Noyabr oyida hokimiyat tarafidan hech qanday ogohlantirishlarsiz fundamentlar buzilib, yer tep-tekis holatiga keltirildi. Shu yilni o'zida qaror chiqarib bergan, shu yilni o'zida qarorni bekor qilgan. 2019-yil sudga berdik. Sud barcha hujjatlar bilan tanishib, hokim bekor qilgan qarorini asossiz deb topib, yana shu qurilish hisobiga qaror chiqarib berdi. 28 avgust kuni qurilish ishlarimizni boshlashimiz bilan hokimiyat tarafidan ishni to'xtatib qo'yishdi. Bir kundan ichida hokim kelganda, yo'q, berdin. Bo'lmaydi. Deganda sababini tushuntirmasdan shu kuni o'zida qaror chiqargan. Qarorda yozilishicha shaharning bosh rejasiga kiritilgan o'zgartirishga asosan deb yozilgan. Bosh rejaga o'zgartirishlar mavjudmi, yo'qmi degan savollarga, hujjatli savollarga javob kelgan keyin unaqa o'zgartirishning o'zi bo'lmagan. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, loyihaning smeta xarajatlari 1 milliard so'mni tashkil etadi. Uning qo'lida Urganch shahar arxitektori va kadastr tomonidan tasdiqlangan va boshqa hujjatlar ham bor. Xo'sh, nima maqsadda qurilish ishlari to'xtatilyapti? Bu borada shahar hokimligining tegishli mutasaddilariga murojaat qildik. Bu birinchidan madaniy meros obyekti orqasida Urganch shahrida yagona bo'lgan ziyoratgoh. Shu sababli ham bu yerda stenka qilingan gimplan bo'yicha tegishli tomonidan to'xtatilgan bu yerda. Birgina Urganch shahrida bir ziyoratgoh bo'lsa, shu yerni oldini baklasak, orqada qolib ketsa obida to'g'ri keladimi shu? Kelgan odam mashinani qo'ymoqqa yer topa olmay ziyoratgohda odamlar ketib turibdi. Keyin bu tadbirkorga yer maydon taklif qilindi. Ko'zli Otabo masjidi, shuni orqa tomonda bo'sh yer maydoni bor edi, shu yerdan taklif qildik. Masalan, ilmiy, diniy, dunyoviy bilimlarni o'rganish uchun kutubxona quriladigan bo'lsa, qarorni chiqarib, bizning qo'liga berdik. Keyin shu kuni rozi bo'lib turib, ertasi kuni yana shu joydan qurilish ishlari boshlab yuborildi. Keyin mayli, bu yer yoqmagan bo'lsa, boshqa bir shaharni boshqa hududini taklif qilamiz. 6 ta yer uchastkasini taklifini tayyorlab qo'ydik. Ular ko'rishni xohlamadi. Bu yerda ishlar boshlanib ketdi. Shundan keyin yana sudga berildi bu to'xtatish bo'yicha. Demak, Urganch shahar bosh arxitektori ta'kidlab o'tganidek, qurilishni to'xtatishga sabab Doshqin bobo ziyoratgohi oldida avtomobillar uchun turargoh bo'lishi lazım. Nimandir to'sib qo'yapti, nimagadir xalaqit qilyapti va hokazo degan gaplar bor, lekin bir qator barcha tashkilotlar tomonidan, shu jumladan Madaniyat vazirligi, madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish boshqarmalari tomonidan barcha ruxsatnomalar olingan. Xullas, bu borada kim haq, kim nohaq, bu yog'i bizga qorong'u. Endi yakuniy so'zni faqat sudyalar aytadi. O'ylaymizki, muammoga adolatli yechim topiladi.